O'zbekistonda gapirish hali ham xavfmi? Xavf har doim, hamma joyda O'zbekistonda emas. Gaz yo'q, svet yo'q deyishadi. O'sha ham tegib olib qarasangiz, bilimsizlikka borib taqiradi. Boshqa mamlakatlarda o'sha tazyiq zo'ravonlik ko'rinishidagi cheklovlar O'zbekistonga ham kirib kelish xavfi yo'qmasmi? Odamlarning hayoti bilan bog'liq masalada biznes qilish, men Xudodan qo'rqaman va buni harom deb hisoblayman. Qichimagan joy qashayapmiz deb hisoblayman. Siz ishondingizmi? Hatta statistika noto'g'ri edi. Qancha mablag' sarflandi koronavirus pandemiyasining o'sha og'ir davrlarida bu uchun? 1.5-2 milliard chadashmasam biz pul ishlatib qolamizmi? Endi bilasizmi, siz bilan biz kimga yoqmaymiz hammadan. Hamma narsa adolatsizlikdan kelib chiqadi. Siz nimaga jimsiz? Bu narsani ochiq-ochiq gapirib yorsam, aytganimda bundan hammamiz aziyat chekib qolishimiz mumkin. Endi matbuotga bosim har doim bo'ldi, bo'lmoqda va bundan keyin ham bo'ladi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, Qalampir.uz kuzatuvchilari. Bizning korona marafonimiz davom etadi va so'nggi mehmon, aytadiku, hali desertdagi mehmonimiz Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi Komil Allamjonov. Komil aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Biz uchun hamkasb, qadrdon, suhbatdosh. Aslida koronavirus pandemiyasi O'zbekistonda boshlangan ilk kunlardanoq muloqotimiz keng qamrovda bo'ldi va o'sha may oylari, iyun oylarida o'tkazgan suhbatlarimizni juda ham yaxshi eslayman. Biz ommaviy axborot vositalarini oldida ham juda ham katta xavflar turgandi o'sha vaqtlarda. Keling, umuman bugun pandemiyani qanday o'tkazdik, oldimizda qanday xavflar turgandi-yu, biz qanchalik ularni yengib o'ta oldik yoki umuman of bu inqirozlarni boshdan kechirdim yoki kechirmadim degan mavzularda bir suhbatlashsak. Koronavirusni o'zingiz ham boshdan kechirdingiz. Shunga qaramasdan ba'zi bir mas'ul tashkilotlar bajarmayotgan ishga qo'l urib o'sha vaqtda pandemiyada qanaqadir odamlarni ogohlantirish nuqtai nazaridan jurnalistik faoliyatda ham davom ettirdingiz. OAFdagi mas'uliyat nima edi o'sha vaqtda? Majburiyati nima edi? Endi avvalambor taklif qilganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum hurmatli Qalampir.uz muxlislari. Pandemiya marafoni deyilishini o'zi ham bir nomi ham bir sovuq o'zi. Iloyim shu o'zi har doim har xil marafonlar bo'lardi, Navro'z marafoni yoki bo'lmasam bayram har xil marafonlar. Endi pandemiya haligi 15-chisloni bir butun umr unutmasak kerak deb o'ylayman. Chunki ro'parosa bundan 1 yil oldin aynan shu kuni mana shu paytda dam olayotgan paytimda, yakshanba kuni aniq esimda, ertadan boshlab, dushanbadan boshlab karantinga kiramiz va unga tayyorgarlik ko'rish kerak degan signal kelgan. Keyin bizni jamoamiz bilan maslahatlashib, endi qarab tura olmaymiz biz, kelinglar, qanaqa g'afla bor agar ertaga karantin kelsa deganda, eng asosiy xavf bu odamlarimizni sarosimaga tushib qolishi, odamlarimizni nima deydi bir panika orqali hali bir turli xayolga sig'magan bir xauslarga aylanib ketishi, umuman chiqib ketishi juda bir vohmali tuyulgan. Chunki hammamizda vohma bo'lgan bu kasallik. Endi hozir bemorlarga gaplashyapmiz bu to'g'risida, lekin o'sha paytda hali noma'lum kasallik bu faqatgina biz matbuotdan eshitib turardik, xorijlarda bo'ladi, o'zimiz kirib keldigan narsa bir qora bulut bostirib kelayotgandek vaqtni olib ketgan. O'sha paytda eng asosiy muhim masala bu to'g'ri informatsiyani vaqtida berish edi. Zudlik bilan o'sha kunning o'zidayoq 15-chisloq kuni aniq esimda, men tog'ga dam olganim chiqib ketgan edim o'sha paytda. Aniq esimda o'sha paytda qo'ng'iroq bo'ldi, ertaga shunaqa o'zgarish bo'lar ekan deyishgandan keyin zudlik bilan, endi ochiq aytaman, basseyn cho'milayotgan paytda shunday chiqib shunday bir xonaga kirdimu, qurinish ham xayolda yo'q, o'tirib tashkiliy masalalar bilan kirishib ketdik. Bu birinchi navbatda jurnalistlarning guruhini ochdik, esingizda bor, media shtab qildik, alohida vazirliklarni press sekretarlarini guruhini tuzildi. Avokat tuzdi o'sha paytda. Keyin juda ham tez harakat qilishimiz kerak edi. Koronavirus info kanali ochildi. Shunaqa masala bo'ldiki, yagona ma'lumot markazi bo'lsin deb o'sha paytda 2-3 ta saytlar stranichkalar ish boshlayotgan paytda eng ko'proq
5000 yaqin yarim kunning o'zi 5000 yaqin obunachiga ega bo'lib qolgan koronavirus info Hikmat degan yigitimiz bor. Shu ochib qo'ygan ekan, keyin biz uni esingizda bo'lsa olib hammamiz shu kanalga ishladik. Qolgan kanaldan iltimos qildik, yopish chunki chalg'imasin. Haliga bir bitta baza bo'lsin. Bitta yagona manba bo'lsin va u ishonchli bo'lsin. Va ishonchli manba uchun hamma ishlasin deyildi o'sha paytda. Magazinlar esingizda bo'lsa birdan odamlar yopirilib, karantin bo'lsa yopilsa, magazinlar ham yopilib ketar ekan deb bir ustun-ust bo'lib ketgan paytlar bo'ldi. Ular hoy-hoy deb tinchitib, hammasini saramjon qilib o'z vaqtida qo'yish endi bir oson bo'lmadi o'sha paytda. Lekin hamma jurnalistlar butun ambitsiyasini, o'zini, pozitsiyasini, o'zini fikriyu butun bor yo'g'ini pichirga surib qo'yib, faqatgina shu yurtni tinchligi va xavfsiz muhit uchun kurashib kelishdi va o'zligini ko'rsatishdi. Yani, albatta jurnalistlarimiz va blogerlarga katta rahmat. Ular tufayligina endi ko'pchilik baribir har xil versiyani gapiradi. Masalan, masalan vrachlarimizga rahmat deyishadi yoki bo'lmasam bu tashkiliy masala bilan shug'ullangan mas'ullarga, mutasaddilarga rahmat deyishadi. Lekin biz bechara jurnalist va blogerlar hech bir nima deydi bir mayli rahmat deyishmasa yengilam deysiz deb bo'lsa o'sha paytda juda bir tunu kun ishlashdi. Ayniqsa masalan o'sha AOKda tuzilgan koronavirus info ko'rsatuvi esingizda bo'lsa u yerda hamma uyda o'tirib, hamma uydan chiqib chiqmasdan qo'rqib o'tirgan bir paytda, vahmali bo'lgan paytda ham jurnalistlarimiz o'tdi. Mana UzReport kanalini o'sha paytda Gulnoza Husanova o'sha paytda AOKni rahbari vazifasini bajaruvchi Dilshod Saidjonovlar bilan hammasi tunu kun o'sha yerda o'tirishdi. Biz bu yerda jurnalistlar savollarni to'plab turdik, vazirlik idoralaridan o'z vaqtida javobini berdik. Mana shunday qilib butun tizimli ish tashkil qilingandan keyingina odamlar ancha xotirjam bo'lishdi, tushunishdi. Darhaqiqat men o'zim ham buni boshimdan o'tkazdim bu kasallikni. Bu kasallik endi shunaqa fikr hozir mendaki, koronavirus to'g'risidagi fikr baribir odamlar og'ir ahvolga tushib qolishi, kerak paytda nobud bo'lishi ham yoki masalan kasallik og'ir o'tishi bu informatsiyani katta kuchi ham baribir ta'sir qildi deb hisoblayman. Chunki vahimagami? Chunki bu vahima uyg'otilishini hisobiga, bu tinimsiz bosim, har internetni ochsangiz shuncha odam o'libdi, har bitta televizorni qo'ysangiz shuncha odam o'libdi degan qo'rquv bilan ham odamlar bu kasallikka yo'liqgandan keyin ustma-ust turli tuman muolajalarni olishni boshlashdi. O'sha paytda esingizda bo'lsa, hali hech kim bir ovoz ham qilmayapti. Shunaqa darajaga bo'ldiki, koronavirus bo'lgan odam o'zini kasal bo'lganini tekshirtirishga ham qo'rqadi. Haligi bir avtomatlar bilan, tankalar bilan olib kirib, bir bolnitsaga joylanib qo'yishidan uyda o'tirsa, u ham bir xavotir. Ishqilib, bu kunlar hammasi o'tgani rost bo'lsin. Endi mana hozir matbuotda yana hozir sekin-sekin kasallik soni yana paydo bo'lyapti yoki bo'lmasam kasallik chiqyapti degan gaplarni eshityapmiz. Lekin men shu fursatdan foydalanib barcha o'sha fuqarolarimizga o'zimni shaxsiy fikrimni aytamanki, agarda hattoki shu kasallik yana avjiga olib, yana hozir bir paydo bo'layotgan taqdirda ham vahimaga tushish kerak emas deb hisoblayman. Chunki nega? Chunki vahimani o'zi ham butun tizimni paralich holiga kelishiga sabab bo'ldi. Masalan, odamlar birdaniga vahimaga tushib, birdaniga kasallikni avj olib ketib, hamma skoriga qo'ng'iroq qilishni boshladi. Skoriga sal issig'i chiqsa ham qo'rqib ketganidan endi hammani tushunamiz. Yordamga anu qilib qo'ng'iroqlar boshlandi, skoriylar paralich bo'lib qoldi, paralizovanniy bo'lib qoldi-ku. U oqibati nima bo'ldi? Oqibatda hamma skoriga murojaat qilgandan keyin haqiqatda o'sha tez yordam xizmati kerak bo'lgan odamlar vaqtida muolaja ololmay qoldi. Haqiqatda ekstrenni yordam kerak bo'lganlarda qiyin bo'lib qoldi. Xotirjamlik bilan agarda bu kasallik yengmasa, mana hammamiz kasal bo'ldik. Hammamiz buni kasallikning xarakterini, uni marshrutini, organizmimizdagi ko'rsatgan hunarlarini tushunib qoldi. To'g'ri, bu ikkinchi marta bo'lishi, uchinchi marta bo'lib yomon holat, lekin baribir maksimal darajada xotirjam agarda biz u kasallik bilan kurashib, xudo asrasin agar u
paydo bo'lganda uni oldin olmasak vahima gerçekliği bilan hiç bir narsaga erishib bo'lmayapti-da. Bu naborot og'irlashtirib yuboradi situatsiyani. Siz kimga rahmat aytgan bo'lardingiz? Mana boya tashakkurlar haqida gapirdingiz. Siz kimga rahmat aytgan bo'lardingiz? Sog'liqni saqlash xizmatlarigami, kuch ishlatar tuzilmalarigami, karantinda bosimda ishlagani uchun? Endi bilasizmi, hamma harakat qildi. Masalan, kimgadir alohida rahmat yoki kimgadir la'nat deyish bu xato bo'ladi. Bu kasallik yangi kelgan kasallik edi. Bu o'sha kutishlar tizimi deymizmi, huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlardan tortib bu shifokorlargacha hamma qo'ldan kelgancha harakat qildi. Lekin qanaqadir muammo bo'lgani yoki bo'lmasam kimlandir noroziligiga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar bu haligi bir tabiiy xaosda, tabiiy va shoshma-shosharchilikda bo'ladigan bir narsa. Xuddiki siz to'y qilsangiz, kimdir esingizdan chiqarib qo'yasiz, kimdir albatta kimdir xafa bo'lib qoladi. Bu ham bir katta bir to'ydagi bir tadbir bo'ldi-da. Bu shunaqa bir katta tadbir bo'ldiki, hech kim tayyor emas edi. Oldin na bir sog'liqni saqlash tizimida yoki bo'lmasam na bir huquqni muhofaza qilish organlari tizimida bunaqa epidemiyani tajribasi yo'q edi. Balki ular qanaqadir o'zini qo'llanmalarda, instruksiyalarda o'tgan bo'lishi mumkin, lekin haligi bir tajriba bo'lmagandan keyin, amalda bunaqa favqulodda holat bo'lmagandan keyin, birinchi marta qilgandan keyin har holda baribir kamchiliklar ham bo'ladi, lekin agarda rahmat deyish kerak fursati bo'lsa, men hammaga kimki shu koronavirus bilan kurashda o'zini astoydil, samimiy, boshqa manfaatlarni o'ylamasdan to'g'ri yo'lda odamlarning hayoti uchun kurashgan odam borki, soha vakili borki, hammaga rahmat deyman. Pandemiya paytida OAF qanchalik o'sha favqulodda holatga tayyorligini ko'rsatdi? Biz eplay oldikmi umumiy ma'noda aytganda? Endi bilasizmi qamardi? Men eplay oldik deb hisoblayman. Nimaga desangiz, axborot tufayligini o'limlar soniga ham ancha pasayishga erishildi. Axborot vaqtida bo'lgani uchun. Buni biz aytyapmiz, boshqalar tan olyaptimi? Endi boshqalar tan olsa, olmasa insof ularni o'ziga bersin. Lekin masalan, matbuot agarda vaqtida ma'lumotlarni berib turmaganida eng yomon narsa qorong'ulik. Qorong'i g'orga kirsangiz va hech nimani bilmasdan qayerga ketayotganingizni bilmasangiz, u eng yomoni. Lekin ot xalal berdi deganlar ham bo'ldi. Matbuot o'sha paytda o'sha tunnelni oxiridagi nur bo'lib ko'rinib turdi. Buni hech kim endi gapiraveradi, odamlar o'zi biz matbuotchilarning peshanasiga yozilgan, o'tirsak opa, tursak sopa, bunga ko'nikib, buni oddiy holatga qarayverish kerak. Lekin matbuot bu narsani kuchaytirib yubordi, matbuot bu narsani og'irlashtirib yubordi degan gaplarni ko'p eshitamiz. Bu masalada qaysidir ma'noda jon bor. Hali aytdim-ku, hamma narsa baribir me'yorda bo'lishi kerak edi. Me'yordan oshib ketgan holatlar, haligi bir o'limlarning soni to'g'risida ko'p ma'lumotlar chiqqani yoki bo'lmasam turli haligi vahimali ma'lumotlarni chiqish holatlari bo'ldi, lekin biz hammasi bilan kurashib, har bitta hamkasblarimizga to'g'ri tushuntirib, iltimos qilib aytdik: "Hey og'ayni, baraka topkur, tekshirilmagan noto'g'ri ma'lumotni bersang, o'zingga zarar, qo'shningga, oilangga, mahallangga, uyingga zarar" deb tushuntirib, ma'lumotki juda ham bir muvaffaqiyatli chipetlik matbuot tufayli har xil noqonuniy holatlar, matbuot tufayli suiiste'mol qilish holatlari hammasi nazoratda turdi. Bu juda muhim masala, chunki aynan xaos qaysidir qatlamdagi odamlar uchun imkoniyat ham ekanligini biz ko'rdik. Shu imkoniyatdan o'zini maqsad yo'lida foydalanib qolmaslik uchun ham matbuot juda ham turib bera oldi hisoblayman. Bu o'sha o'tgan 25 yillik tariximizda yashab kelgan ali qo'rquvli tahdid ko'rinish emasmi? Mana o'shandan kimdir foydalanib qolishi mumkin degan holatda matbuotga bosim o'tkazish. Endi matbuotga bosim har doim bo'ldi, bo'lmoqda va bundan keyin ham bo'ladi. Mana o'sha Human Rights ham bu narsani aytib chiqqandi. O'sha vaqtda O'zbekistonda ham matbuotga nisbatan bosim kuzatildi. Albatta bu boshqa rivojlangan mamlakatlarda ham bunday holat kuzatildi. Bunga siz o'zingiz munosabatingizni bildirib chiqdingiz o'sha vaqtda. Bu nafaqat Human Rights Watch, balki o'sha paytda Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh kotibi ham butun dunyoga murojaat qilib aytdi: "Hey, vaziyatdan foydalanib matbuotni bo'g'mang,
matbuotni bosim qo'yishlarni bosim qilishni kamaytiring degan chaqiruvlar bo'ldi. Endi bilasizmi, bu bosimlar yoki masalan matbuotga nisbatan qandaydir bir bo'g'ish, bo'g'ishmi yoki bo'lmasam bir ta'zir, jiddiy munosabat o'sha paytda xuddiki bir katta bir urush ketayotgan bir maydondagi bir emotsional holat edi-da. Mana masalan siz bir jon jahdingiz bilan bitta bir o'zini hayoti bilan kurashayotgan odamni tepasida turib bir shunga bir yordam ko'rsatayotgan bo'lsangiz-da, ayoningizdan kimdir kelib, o'tingizdan kelib savol berib, o'tingizdan kelib savol berib, bor edi o'rasi, bu shunga o'xshagan bir holat bo'ldi. Umuman qaraganda baribir matbuot o'sha paytda ham hech ham bir o'zini tushkunlikka tushmasdan, qo'lini tushirmasdan u ham bu tomondan ham yaxshigina kurashdi. Ya'ni bunda sizni fikringiz nima emas, ya'ni haqli bosim bo'ldi deyishdan yiroqsiz menimcha. Yo'q, haqli bosim bo'lishdan men har doim yiroqman. Bosim hech qachon haqli bo'lmaydi men uchun. Lekin shu holatda endi hammasi aynan voqeani bilan bog'liq. Masalan, shu tochniy voqeani agar analiz qilsak, mana mash holatda shu narsa to'g'ri bo'ldimi desa fikrim boshqacha bo'lar. Umuman olib qaraganda hamma tomonlama, hamma sohada o'ziga yarasha kamchilik bo'ldi. Hamma sohada yo'q. Xuddi shundek matbuotga bo'lgan holatlarni o'sha paytda ham esingizda bormidi, yo'qmidi? Men juda bir qattiq ona qila bilan kurashgan paytlarim ham bo'ldi. Aslida matbuotni matbuotga bosim o'tkazilishi holatni har qanaqa holatida ham men oqlamayman. OFni o'sha vaqtdagi faoliyatini menimcha faqat kuzatuvchisi emas, balki ishtirokchisiga aylandingiz. Muhim bir ko'p haligacha muhokama qilinib kelinayotgan va javob aniq tahliliy javob aytilmayotgan bir savol borki, bu ham bo'lsa koronavirus bemorlari statistikasi. Xalqaro OFdan turib o'zimiz mahalliy OFlar juda ko'p bu narsani tanqid qildi. Sog'liqni saqlash vazirligiga rostmanasiga va ochiqdan ochiq ishonchsizlik statistik ma'lumotlariga. Bu rostmanasiga aytib chiqildi. Shunda ham bir aytarli aniq-tiniq javob bo'lgani yo'q. Siz ishondingizmi? Siz statistikani qayerdan ko'rdingiz? Yo'q, men statistikaga ishonganim yo'q albatta, chunki aliga ofitsialni rasmiy statistikani ko'rib turib, sonni ko'rib turib, hech bo'lmaganda men xodimlarimni soni aniq yo'q edi shu statistikada, misol uchun. Men nechtalab xodimlarim kasal bo'ldi o'sha paytda? Statistika qanaqa yuritildi keyin deb so'rasak, o'sha paytda bizga yetishdiki, kim test topshirgan bo'lsagina faqat shuni biz beryapmiz. Kasal bo'lganlar juda ko'p bo'ldi, lekin hammasi ham test topshira olmadi. O'lim ham xuddi shunaqa. O'lim ham xuddi shunaqa. Aynan test topshirganlarni sonidan kelib chiqib biz statistikani belgiladik deyishdi-da. Albatta statistika noto'g'ri edi. Buni yozayotganlar ham bilardi. Lekin bilmadim. Endi bu mening qarorim emas. Buni men oqlamayman ham, hozir yomonlamayman ham, chunki har bitta holatda o'zini balki sababi bordir, lekin mening fikrimcha u statistika noto'g'ri edi. Men unga ishonmaganman hech qachon. Mana tashqaridan turib baho berish hamisha oson deyishadi. Siz qanchalik tashqarida qoldingiz yoki ichkarida bo'ldingiz? Masalan, hammamiz o'zimiz qilgan mehnatimizni o'zimiz juda ham yaxshi bilamiz. Hozir masalan, Allamjonov xavotirga tushmanglar deyapti. Bu nimasiga ishonish mumkin? Qayda Allamjonov borib yotadigan shifoxonasi tayin bo'lsa yoki unga qaraydigan shifokorlar tayin bo'lsa, men nimaga Allamjonovga ishonishim mumkin degan savol chiqishi mumkin. Yoki aytaylik, mass media fondi deyiladi, nima qildi, biz ishladik, biz turdik deydiganlar ham topiladi. Endi topilishi mumkin, lekin Allamjonov kasal bo'lganida uyda yotgan, shifoxonaga bormagan va shifoxonaga bormoqchi bo'lganligi tavsiya ham qilmagan. Ishonmadingizmi? Ha, ishonmaganman. Keyin men har doim bilasizmi qanaqa, men nima bersa zudlik bilan uni iste'mol qilmayman. Uni obdan o'rganaman, tekshirib ko'raman. Voy, shu narsa doktor yozib berdi-ku, shifokor yozib berdi-ku demayman. Bitta shifokor yozib bergan haligi bir muolajani ikkinchi shifokor, uchinchi o'zim masalan biron bir kasallik bo'lsa,
Uşunu davolash jarayonida o'zim doktor bo'lib ketaman. Tabib, tabib emas deydi. Kasal bo'lgan tabib. Shuning uchun, misol uchun men shaxsan o'sha davrda koronavirusni o'zim boshimdan o'tkazdim. Birinchilardan bo'lib buni qanday davolaganligim to'g'risida video murojaat qilib, esingizda bo'lsa buni men nima deydi, namoyish qildim. Men qo'rqganim yo'q, chunki men bilardim, bu aqlan tushunib yetdimki, bu nima deydi, bir uyatli kasallik emas. Buni yashirgan bilan foydasi yo'q. Hamma bu kasallik bilan chalinadi. Ikkinchi savolingizga keladigan bo'lsak, biz u frontni ko'rinmas odamlar edik. Butun O'zbekiston Respublikasida o'sha paytda qanday informatsiya oqimi bo'lgan bo'lsa, u informatsiya oqimini asosiy generator chiqqan tashkilot bu biz bo'ldik. Biz hamkasblarimiz sizlar bilan butun matbuot, lekin butun strukturasi, brifinglardan tortib ko'rsatuvlar u butun matbuotni vazirliklarni o'z vaqtida informatsiya berishini biz ta'minlab turdik. Endi bu va asosiy ham bor edi buni qo'yilgan. Balki biz ta shuning tarafdor edikki, astoydil harakat qildikki, shu odamlarimiz to'g'ri informatsiyani o'z vaqtida ola olsin va shuni ta'minlaylik. Shuning uchun endi menga xotirjam bo'lishga da'vatim, kimdir bu narsani ma'qul ko'rib, kimdir ma'qul ko'rmasligi mumkin, bu tabiiy hol, lekin shaxsiy fikrim shu matbuot ichida, informatsiya ichida qo'rilgan odam sifatida va buni oqibatlari, vahimagarchilik, haligi bir shovshuvli narsani oqibatida ertaga kimgadir foydalanishga imkoniyat berib qo'yishimizni bilib turgan odam sifatida, qanaqadir farm kompaniyalarga imkoniyat berib qo'yishimiz mumkin bo'lgan holatlarni bilib turgan odam sifatida tavsiyam shuki, ilohim uchun kasal bo'lmasin, nabodo kasal bo'lganda ham biz davolanishni o'rganib oldik. Davolashni o'rganib olish, davolashni shifokorlar ham o'rganib olishdi. Demak, o'sha gripp kasali bo'lgandek oddiy borib shifokor bilan maslahatlashib, kerakli muolajalarni qilib davolanish kerak. Vahimaga tushib, bo'lar emas garmonlardan tortib, bo'lar emas dorilar u, bo'lar emas har xil bir muolajalarni qilib o'zimiz og'irlashtirib qo'yishimiz kerak emas. Chunki mening shaxsiy fikrim shuki, odamlarni olamdan o'tgan odamlarimizni aksariyati vahima tufayli ham bular ustma-ust turli garmonlar, og'ir preparatlarni olib ki ham nobud bo'lishdi. Bitta holat bo'ldi-da, endi sal uzoqroq bo'lsang gapirib beraman. Bitta ayol bittasi aytib beryaptiki, mani 70 yoshli buvim shu agar flyurografiya qilsak borib o'pkalarini 20% poraženiye bo'pti deydi. Yo'q dedim. Ha, o'zi siz bu yuzingizni flyurografiya qilib turarmi deysam, yo'q. Bu dedim, necha marta, oxirgi marta qachon flyurografiya qilgansiz desam, umrlarida birinchi marta deydi. Endi bu 170 dan oshgan bo'lsa-la, umrlarida birinchi marta flyurografiya qilgan bo'lsangiz, balki o'pka koronavirusiz ham o'zi shu yoshga yetganda ancha bir svej bo'lib turmaydi-ku. Aytmoqchimanki, juda ham ko'pchilik odamlarimiz o'sha paytda flyurografiyaga chopishdi, poraženiye bo'pti ekan, vahima qilishdi, lekin u odamlar umrida birinchi marta borganlar ham ko'p-da. Doimiy agarda flyurografiya qilib yurgan odam bo'lsa, dinamikasini ko'radi-da. Masalan, oldingi yil flyurografiya ham toza edi, bu yil o'zgarish bo'pti desa, u boshqa gap-da. Odam yashagandan keyin o'pkasi ham sekin-sekin yedirilaveradi. Haligi mashinangizni filtri ham ozgina vaqtdan keyin qarasa qorayib ketadi-yu, o'pka ham xuddi shunaqa. Endi bu shaxsiy mening fikrim. Hozir konechno bizani vrachlarimiz, aqlli dono odamlar hozir cho'qib tashlash mumkin. Siz allaqachon ularni xavfli dushmaniga aylanib bo'lgansiz. Siz dori savdogarlarini, endi ayrim farm kompaniyalarini shartmi sizga? Ya bilasizmi, bu chizda meni yo bu Alamjonov yangi biznesi ham deyishdi, masalan pul taksimetri Alamjonov o'zi olib kirayotgandir balki, shuning uchun ko'rsatuvda har daqiqada eslatdi buni. Yo'q, men bitta narsani aytaman, bu meni shu vatanparvarlik va haligi fuqarolik burchim edi. Masalan, menga nima deb yotsam bo'lardi, pul taksimetriga ham aloqam yo'q, haligi o'qilgan dorilarga ham aloqam yo'q. Plakvinil masalan. Plakvinillik umuman aloqam yo'q. Endi men fikrim bo'lmagan, tez yordamni ko'rgan bo'lsangiz bilasiz, u mutaxassislarning fikri, o'sha pul taksimetrgina odamlarni saturatsiyasini, qonining saturatsiyasini o'lchab turdi. Uni biz naborot o'zimiz olib kelib, yuzlab pul taksimetrlarni olib kirib, tekinga tarqatdik biz uni. Chunki o'sha paytda odamlarimizga yordam kerak edi.
Biz de imkoniyat bor edi olib kelish. Shu uchun qilingan. Endi mana qanaqa narsada bandasi nima desa deyursin. Yaratgan egam o'zi ko'rib turibdi, ichimizda ko'nglimizda gapi ham biladi. Masalan, shu ko'rsatuv endi menga yetdi, ancha odamlarning o'limini oldin olish, ancha odamlarga foyda bo'ldi ham deyshadi. Menda nimayki imkoniyat bo'lsa ham odamlarni hayoti bilan bog'liq masalada biznes qilish, odamlarni hayoti bilan bog'liq masalada unaqa bir xavfli holatda urush jarayonida shundan foydalanib qolish men xudodan qo'rqaman va buni harom deb hisoblayman. Mass media fondi o'sha vaqtda juda ko'p jurnalistlarga, ommaviy axborot vositalari xodimlariga, ayniqsa faxriylarga haqiqatan oylikka kun ko'rib kelgan jurnalistlarga juda katta yordam berdi. Buni biz bildik. Hatto men xursand bo'ldim. O'sha vaqtda o'zingiz bilgan, hozir sharoit qiyin ahvolga tushib qolgan jurnalistlar bormi deb so'raganingiz esimda. Qancha mablag' sarflandi koronavirus pandemiyasining o'sha og'ir davrlarida bu uchun? Endi va qayerdan olindi bu mablag'lar? Fondimizning puli. Donorlik bo'lmadi, o'zingiz bu haqda aytdingiz. Endi bizani fondimiz asosan o'zimizni tashkilotlarimiz, ya'ni biznes tashkilotlarimiz asosan Milliy telekanalining hisobiga fondimiz faoliyat yuritadi. Bular fond ochib olib, davlat budjet pulini yeb yotibdi deganlarga iltimos. Faktlarni yaxshilab tekshirib, keyin gapirishingizni iltimos qilaman. Shu paytgacha biz budjetdan bir sim pul olmaganmiz va bir sim pul so'ramaganmiz ham. Balki so'rasak berishardi, chunki davlat har doim manfaatdor fondlar orqali jurnalistlarni sotib olishga, lekin biznes holatda bo'lsa, Milliy telekanalning mas'ul ta'sischilaridan biriman. Ush telekanalimiz o'sha fondni asosiy bir homiysi hisoblanadi. Shu o'sha kanaldan va shu fondga ajratilib biz loyihalar qilishimiz kerak, juda ham ko'p matbuotda o'qitishimiz kerak edi, juda ko'plab hammasi qolib, o'sha qolgan pullarimizni hammasini faqatgina shu xayriya ishlariga o'shaligi ayollar yo'nalishi bo'yicha Saida Shavkatovna o'zlarining loyihalari bor, u ayollarga pul tarqatildi. Jurnalistlarni o'sha qiyin ahvoldagi, pensiya yoshidagi va shu moddiy yordamga muhtojlarni hammasiga pul tariqasida, sovg'a salomlar tariqasida, produktlar tariqasida berib turdi. Endi summasini eslasam bir 1.5-2 milliardcha adashmasam biz pul ishlatdik menimcha. Faqatgina xayriya uchun. Shuning uchun rejadagi ishlar qolib ketdi. Rejadagi ishlar qolib ketdi. Rejalarni o'rtaga qo'yilgan, ochilgan edi. Bu yil bo'layotgan, yaqingacha bo'layotgan loyihalarimiz hammasi qolib ketdi. Qanchadan qancha bizani xorijga safarlarimiz bor edi, xorijiy tashkilotlar bilan loyihalarimiz bor edi. Hamma narsa onlaynga o'tib ketdi. Yevropa mana ko'ryapsiz, haligacha lockdowndan chiqayotgani yo'q, haligacha karantin ularda. Haligacha qiyin, lekin o'sha paytda biz bor kuchimizni, mablag'imizni shu nima qilib bo'lsa ham odamlarga foyda bo'lsin deb harakat qilib tashladik. Gazeta o'qib turibsizmi? Yo'q. O'rganmadingiz o'qishga? Yo'q, o'qishga o'rganishda emas, endi gazetadan nima olaman degan savolga bog'liqdi. Agardaki gazetada bir noyob va kerakli material bo'lganda edi men uchun, meni faoliyatim bilan albatta o'qirdim. Lekin hamma ma'lumot hozir internetda. O'sha 9 oy oldingi suhbatimizda birinchi marta gazetalar haqida gaplashgandik. O'shanda haqiqatan pandemiya og'ir edi, sharoit og'ir edi. O'shanda aytganingiz, agar shu kechda davom etadigan bo'lsa, gazetalar juda og'ir ahvolga tushib qoladi va ular hozirdanoq tayyorgarligini ko'rish kerak edi. Bir vaqtlar O'zbekistonda o'sha 120 ming, 150 ming tirajda, bundan 10 yil oldin, 5 yil oldindan 120 ming tirajda chiqqan Darakchi gazetasi ham hozir masalan 40 ming tirajga zo'rg'a chiqibdi yana o'sha pandemiyadan keyin. Bu ham bo'lsa o'sha gazetalarning kuni qay darajada bo'layotganini aslida bitta signali yana bir marta, chunki eng yuqori tirajli gazetalardan bittasi edi Darakchi ham. Men bir misolida aytayapman. Hali ham o'sha fikringizda sobitmisiz? Albatta. Hurmatli gazetchi, bizani hamkasblarimiz. Meni kechiringlar-ku, lekin menga bu gaplarimdan keyin qanaqa munosabat bildirib, qanaqa tanqidiy fikr bildirsanglar ham, holatga, faktga, umuman real qarash kerak holatga, gazetalar raqamlashish kerak. O'sha gap yana o'sha gap. Raqamlashmaguncha bu yog'i faqat haligi bir pastga qarab ketaveradi. Boshqa iloji yo'q. Endi bilmadim, men hozir siz Darakchini 120 ming tirajini bir 3-4 mingga tushib ketdi deb aytasizsam, 40 ming tiraj ekan, demak
o'xshayapti, demak bu yaxshi xabar, lekin hamma gazetalar ham darajaga o'xshagan emas-da. Yo, bu eng hozir o'sha 20 yillik o'zini tajribasi bor va nafaqat ijodiy tajribasi, chunki gazeta bozorida bilasiz, bozor tajribasi ham juda ham muhim, sotish tajribasi. O'sha tajribasiga tayangan holatda bir 30 ming 40 ming tirajda ishlayotganini o'zi katta gap, shuning uchun aytayapman. Lekin o'sha holatlar bo'ldi, karantin sabab gazetalarni odamlar ola olmay qoldi, sotila olmay qoldi, chiqarish umuman to'xtatildi. Balki mass media fondi qaysidir ma'noda u gazetchilarni murojaatini yoki arzini o'ylab ko'rdimmi demoqchiman. Endi bilasizmi, yordam berish uchun. Mass media fondi bu davlat tashkiloti emas-da. Masalan, mass media fondini agarda bir katta bir imkoniyatlari bo'lganida ediki, davlat idorasiga o'xshagan, masalan, soliq imtiyozlari berishdanmi yoki bo'lmasam ularni bir qanaqadir bir moddiy rag'batlantirish yoki boshqa. Mass media fondi albatta biz muammolarini o'sha paytda eshitdik, lekin butun ajratgan, butun bor mablag'imizni hammasini biz o'sha pandemiyadagi yordamga muhtoj insonlarga tarqatib yubordik. Misol uchun hozir ularni chaqirib, xo'p, eshitarmiz ama fikrini, lekin biz uni olib keyin beradigan tashkilotimiz qaysi tashkilot bo'lishi mumkin? AOK bo'lishi mumkin. AOKga berdik ham deylik. Keyinchi holatga real qaraylik. Ijtimoiy tarmoqlardan menimcha kelayotgan savollar bor. Feruza, asosan nima haqida suhbat bo'layapti? Ha, eslatib o'tamiz, mehmonimiz Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi Komil Allamjonov. Suhbatimiz esa bugun kun davomida kuzatib borgan bo'lishingiz aniq. Korona marafoni O'zbekistonda bugun koronavirus bilan bog'liq ilk holat qayd etilganiga 1 yil to'ldi va aynan bugun yana kasallanish holatlari ortib, 111 nafar bemor qayd etildi. Shundan 93 nafari poytaxt Toshkentda va yana vaziyat og'irlashishi ehtimoli yo'q emas, murakkablashishi yo'q emas. O'zbekistonda hamon karantin davom etmoqda. Komil Ismoilovich bilan suhbatimizni yana davom ettiramiz. O'sha axborotga bo'lgan bosimlar yoki pandemiya davridagi tahdidlar xususida gap ketadigan bo'lsa, hali ham yuqorida aytib o'tganimizdek karantin davom etmoqda va bu davrda mana yaqinda xabaringiz bo'lgan bo'lsa kerak, Oliy Majlis tomonidan o'sha axborot to'g'risidagi qonundagi o'zgarish masalasi juda katta muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Xalqaro tashkilotlar bu borada o'zini bong urish darajasidagi bayonotlari bilan chiqishga allaqachon muvaffaq bo'ldi. Mass media fondi nima uchun jim? Bu aytilyapti O'zbekistonda o'sha jinoyat axborot to'g'risidagi qonunga ommaviy tartibsizliklarga sabab bo'luvchi axborot tarqatish bo'yicha jinoiy javobgarlikni belgilanishi so'z erkinligi, matbuot erkinligiga tahdid sifatida ko'rilmoqda. Endi bilasizmi, siz nimaga jimsiz? Allamjonov nimaga jim? Qaysidir ofni xodimi gayiga tushganiga munosabat bildirgan Allamjonov bunga kelganda jim. Onlar narsada qamardi. Har doim ham ochiq oshkora bayonot bermasak ham, lekin biz jim bo'lib befarq o'tiribmiz degani emas. Qalban sizlar bilamiz. Yo'q, qalban sizlar bilamiz. Endi bilasizmi nima? Bu shunaqa bir masalaki, ochiq ko'rinishdagi bizning harakatlarimiz bor, yopiq ko'rinishdagi harakatlarimiz bor. Asosiysi harakatimiz bor. Aytmoqchi bo'lganim, aslida har qanday cheklov bu juda katta kurashlardan iborat. Endi biz uni gapira olmaymiz, ko'rsata olmaymiz. Qani endi aytsak, men mamlakat katta bir rahbar bilan olishdim. Hozir so'ramoqchi edim. Nimalarda ko'rinadi u? Yoqalashdim. Endi afsuski bu narsani gapira olmayman, chunki men bu narsani hozir ochiq oydin gapirib kimga nima dedim, bu kimning g'oyasi edi, nimaga bu narsa bo'ldi va men nima munosabat bildirdim o'sha paytda va qanaqa menga nisbatan keyin qanaqa bosimlar bo'ldi, menga nisbatan qanaqa bir ta'ziqlar, bir tuhmatlar bo'ldi. Qani endi aytib bera olasam? Buni aytsam bo'ladi. Shun bilan keyin yana mana ham o'zim ishimdan og'irlashib ketishi mumkin. Bu bilan ham eski davr rahbarlari ko'p sizni yoqtirmaydi. Mana o'zingiz ham. Jim Ahmadona deydi bir kun bittasi sizni.
Endi hammaga insof o'zi bersin, Mahmadanami, Mahmadanami. Yo, haligi himoyani of nimasida bir joyda gaplashib qoldik. Endi bilasizmi, siz bilan biz kimga yoqmaymiz Qamardan. Bilasizmi, chunki biz haqiqatda gapirishga harakat qilamiz. Anaqa bir pismayib, yeb o'g'irlab yotgan narsasini shunda olib, olib chiqib ko'rsatib beradigan odamlarmiz-da. Emida, jimida ish qilib, shu tirichilik qilib, bir xohlaganini qilib yurgan odamlar edi ko'pchiligi. Endi davr o'zgarib, matbuot degan tushuncha paydo bo'ldi. Saytlar paydo bo'ldi, bu fond degan qanaqadir bir tashkilot paydo bo'ldi. Jurnalistlar odam o'rnida ko'radigan bo'lishdi. Halovat yo'qoldi. Halovatingiz yo'qolgandan keyin siz Mahmadona ham bo'lasiz, haligi bir dushman ham bo'lasiz. Hech bir yaxshi odam bo'lmaysiz lekin. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimki, agarda bu qonun bo'yicha biz indamagan bo'lsak, rasmiy ochiqchasiga, bu biz indamadik, jim o'tirdik degan emas. Biz juda ko'p kurashamiz. Bizni asosiy o'zi bir xilda etishadi, senga zarilmi shu narsa deysiz? Zarilmi? Butun oiling, kelajaging, umuman yurish-turishing xavf ostiga qo'yib, shular bilan kurashib, senga kim rahmat deydi? Jurnalistlar rahmat deydim, jamiyat bu gaplarni gapira olmasin, ko'rsata olmasin deyshadi, lekin menda bir aniqi borki, hali yetdim-ku bir poryadochnost i fuqarolik burchim deb bilaman. Boshlagan ishimizni davomiy bo'lish men uchun juda muhim. Boshlab tashab ketish bu yaxshi bo'lmaydi. Agar deman hozir bu narsani ochiq-ochiq gapirib yorsam, aytganimda bundan hammamiz aziyat chekib qolishimiz mumkin-da, hamkasblarim ham, hammamiz, chunki bu haligi bir aytadi-yu, Vostok dela tonkaya deb. O'zbekistonda gapirish hali ham xavfmi? Xavf har doim, hamma joyda O'zbekistonda emas. Gapirish hamma joyda, har doim xavf bo'lgan, xavf va xavf bo'ladi ham. Faqatgina xavfning darajasi hamma joyda har xil. Xavfsiz davlatning o'zi yo'q. Manaman degan rivojlangan davlatlarda ham ular ham hadiksirab, ehtiyot bo'lib, o'ylab gapiradi baribir. Manaman degan jurnalistlar, jurnalist bu faqatgina bizda ozgina yanglishmoqchilik borki, jurnalist biron-bir hozir kelgan gapi gapirib qo'ysa ham mumkin deb o'ylashadi. Hamma yerda tartib qoida bor. Tartib qoidani buzish ehtimoli har doim bor, demak bu xavf. Matbuot o'sha xavf chegaralarini biladimi? Bugun o'zbek matbuoti endi bilib qolishdi. O'zingizlar mana bilasizlarmi? Bilib qoldinglar-ku. Aytganingizdek mana aytyapsiz-ku, masalan, biz hamma narsani aytirmaymiz deb bormi hali ham o'zbek jamiyatida tayyorlab turib gapirish, hozir vaqt emas degan narsa. Tushunmadim savolingizni. Hal biz o'zbek matbuotida bormi hali ham hozir vaqt emas, oldin oldin bitta maqtab olay, keyin hali tanqid qilaman, sekin-sekin olib boraman degan bo'lsa kerak endi sizlar. Ayash. Bevosita bu masalada siz ko'ryapsizmi uni demoqchiman? Yo, endi men ko'p narsalarni ko'raman. Men ko'rgan narsalarim hech kim ko'rmasin deyman. Bu aytamanku sizga, biza bir xilda biza o'zimizni hayotimizni lezviya ustida yalang'oyoq sirpanib yurgan odam deya tasvirlab beraman. Yaxshi o'xshatish. Xuddi shunaqa. A pasi jarli. Sizga pandemiya davridagi bosim qanchalik ortdi yoki kamaydi? Mana endi menga bosim hech qachon to'g'ridan to'g'ri bo'lmagan. Albatta, rasa tuhmatlarga qolib ketdim. Og'ir kunlar boshimdan o'tdi. Juda ham og'ir kunlar boshimdan o'tdi. Shu darajada bo'ldiki, endi mayli endi bu o'sha qilgan odamlarni insof o'ziga bersa. O'ylashadiki, bu o'tirib olay, bular faqatgina post yozib o'tirishadi deyishadi, lekin bu katta kurash, bu matbuotni menga har doim tamg'a qilib aytishadiki, shu jurnalistlarni og'zini san ochgansan deydi. Jurnalistlarni, blogerlarni og'zini san ochding. Endi yopa olmaymiz. Kichkina-kichkina mayda-maydaligi rahbarlar, kichkina-kichkina idoralarda ham shunaqa deyishar ekanki, bu Allamjonov jinni kovshindan chiqarib yubordi, bu yaxshi emas bu deb. Hattoki mani voy bu chet el josuslariga ham chiqarib qo'ymoqchi bo'lishdi. U nima deydi, bir sharqni, g'arbni bir agentiga ham chiqarish nimalar deyishmadi endi bu nima deydi, o'zimdan o'tdi, o'zim bilaman. Lekin bitta narsadan xursandmanki, AOKga o'sha UzAPI paytida kelganimdagi birinchi va'dam bor edi. Matbuotni haqiqatda 4-hokimiyatga chiqaramiz deyildi.
matbuot bugun haqiqatda 4-chi hokimiyat darajasiga yetdi. Matbuot hukumat tanqid qilyaptimi? Qilyapti. Hukumat qarorlarini o'zgartirishga ta'sir o'tkazyaptimi? O'tkazyapti. U yoki bu haligi bir korrupsion holatlarni ochib tashlayaptimi? Tashlayapti. Da qiyin bo'lyapti, oson bo'lmayapti, lekin shuni o'z 4-chi hokimiyat. Bizni hozirgi sharoitimizda yurish-turishimiz, yashashimizda bu 4-chi hokimiyat. Sizni ham tanqid qilish tanqid qila olishyaptimi? Va qanday qarayapsiz? Mana menimcha tinmasdan tanqid qilishadi. Endi boshda jahlim chiqardi, baribir tanqid menga ham yoqmaydi. Murosa yo'lini qidirasizmi? Yo'q. Agarda adolatli tanqid bo'lsa, o'zim ustimda ishlayman, o'zimga yozib olaman. Lekin ko'pincha menda bitta tamg'a bor. Bitta tamg'a bilasiz, bu Soliq Info gazetasi, bu o'sha bir paytlar Soliq qo'mitasida ishlagan paytimda shu gazeta bo'lardi. Shu gazetani chiqarishda menda jibr endi anu bir Kristian Laslet degani bor. Yaqinda tahliliy maqola chiqdi haqizda. Bir katta bir maqola berib, endi bir haligi bir juda bir katta bir jinoyat fosh etgandek ko'rsatishga harakat qilishdi. Endi bilasizmi, u gazetalar ham agarda hozir u gazetalar yo'q, u gazeta majburiy obuna bo'lgan deyiladi. Endi O'zbekiston Respublikasida haligacha, mana hozir siz darakchi dedingiz, darakchidan boshqa 98% holatdagi gazetalarning hammasi majburiy obunada bo'ladi-da, chunki o'sha paytda boshqacha yo'li yo'q edi. Masalan, gazetalar qizuv bo'lmagan. Gazetalar xohlaganini gapira olmagan. Xohlagan gazetasini gapira olmagandan keyin qizuv bo'lmagandan hech kim olmaganmi? Gazetalarni yo'formaydi-ku. Lekin davlat o'sha paytda yordam berganki, senga obuna qilib beramiz. O'zi umuman bizda tegi o'sha paytda gazeta ochaman desa, darrov gazetachilarimiz yaxshi bo'lsa, obuna qilib berasizmi deyishardi. Bizda ham xuddi shunaqa jarayon bo'lganda, masalan, shu hech bir lekin azobi menda 98% holat Xalq so'zi, Narodnoye slovo, Pravda Vostoka, Postda yoki bo'lmasam Vatanparvar, har bitta vazirlik idoralarini gazetalari bor. Hammasi majburiy obunada o'tirgan. Lekin butun majburiy obunani tamg'asi meni boshimda. Endi nima aytaman, mayli endi o'zim mayli yupatib o'tiraman, mevali toshga daraxtga tosh otishardi deb, lekin hamma narsa keyin o'sha administratsiyada ishga o'tganimda keyin aytdim, da agarda bu narsa noto'g'ri bo'lsa, keldi demang, hech kim majburiy obuna bilan shug'ullanmasin. Keldi gazetalarni yopamiz, hammasi majburiy obuna bilan shug'ullan. O'zim birinchi bo'lib yopib berdim. Bu gapga ham 1-3 yildan oshib ketdi misol uchun. 2017 yilda. Ha, shuning uchun endi aytishadi, masalan, Soliq infodan tashqari o'sha paytda Soliq qo'mitasini, Soliq bojxona xabarlari ham bo'lardi. Endi bu gap o'z qatdan chiqqan, majburiy obuna, majburiy obuna deb deyilishi, shu Soliq bojxona xabarlari gazeta bo'lardi. O'sha Mikhail Markovich Perper degan bosh muharriri, u hali O'zmetronom sayti Yishkov bilan o'rtoq edi. O'sha paytda bilasiz, O'zmetronom bir nima yozsa, hamma yo'qmi, hamma ertalab proksilar orqali O'zmetronomni ko'rib o'tirardi. Asosan amaldorlar. Asosan amaldorlar. И o'sha paytda o'sha Налоговая таможенная вести gazetasi xuddi shunaqa obuna bo'lardi, soliqchilar orqali targ'ib qilinib obuna qilinardi. Keyin bu gazeta paydo bo'lgandan keyin shu buni sindirish uchun o'sha paytda keyin u o'sha Perperni zakazi bilan shu Yishkov yozgan, bu Allamjonov majburiy qilyapti bu gazetalarni, Allamjonov Parpiyev jiyani deb o'sha menga shu Parpiyevni jiyani degan tamg'a yopishdi. Jiyanimisiz? Yo'q. Qanaqa aloqangiz bor? Yo'q, endi ular men rahbarim bo'lganlar. Ular Andijonlik, men Toshkentlikman. Birinchi meni, ikkinchisi faktor. Yoshlar telekanalida davrda ishlab yurgan paytimda shu qutqaruvchilar to'g'risida ko'rsatuv qilamiz deganmiz. O'sha ko'rsatuv qilish bahonasida MCSga borganman. Favqulodda vaziyatlar vazirligi. U paytda hech kim bilmasdi ham bunaqa vazirlik borligini. Imminda shunaqa paytga to'g'ri kelib qolganmanki, o'sha paytda Botir Ahmadovich vazir bo'lganlar va matbuot kotiblariga kelinglar, ko'rsatuv qilish kerak deb jon jahdi bilan hech bir o'xshamay turgan paytim ustiga borib qolganman. O'sha tanishganim bo'lgan, ko'rsatuv qilganman, qutqaruv nolili degan ko'rsatuvim bo'lardi. Payt o'zim boshlovchi edim. Shu ko'rsatuv bahona shu tanishdik, press-slujbaga, matbuot xizmatiga ishga o'tdim. O'tdan keyin bojxonaga ishga rahbarga o'tib ketdilar ular. Keyin Soliq qo'mitasida ham xuddi shu matbuot xizmatida soliq xizmati xabarlari ko'rsatuv, mana shunaqa operativni ko'rsatuvlik qilish kerak. Kelgandim chaqirilganman.
o'sha borganim bo'yicha bir 10 yilcha o'sha soliq qo'mitasida ishladim. Endi shu tamg'a bilan endi matbuot kotibi bo'lganingizdan keyin rahbaringiz yonida doimo yurasiz. Hamma joyda birlik ko'ringandan keyin bo'tdi mana maqolalar chiqib turganda, "Ha, bu shundoq general odam, yoshgina bu yigitni bekorga qabul qilmaydi, bu bilan bekor gaplashmaydi, demak jiyani" deb jiyan bo'lib ketganman-da. Ha, tushunarli. Mana pandemiya davrida hammamizga bo'ldi bu ochiqdan-ochiq bosim. Men o'zim ham siz bilan gaplashganimizda ham aytdik. Undan tashqari o'zingizning xabaringiz bor. 10 ga yaqin ommaviy axborot vositalariga bizning hurmatli axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligidan tom 7 qavatlik xatlar keldi. Shaxsan men o'zimga ham mana Qalampirus tahririyatiga ham shunaqa xat oldik, tarbiyaviy soatga chaqirildik. Hadi jim yurgina degan nimalar bo'ldi. Hamma aytib chiqdi. AOKA muloqotga ochiq edi. Ochiq edi bu tashkilot, lekin hozir taqataq yopiq. Mana 1 yildan oshdi bu tashkilotdan ketganingizga, uzilganingizga. Lekin nima uchun bu tashkilotda muloqot yo'qligini hech kim tanqid qilmayapti? Nimaga mana siz jimsiz bu haqda? Nimaga gapirmayapsiz? Holbuki siz ham u yerda qandaydir bir fundamentiga bir g'ish qo'ygan odam edingiz. Birmas ancha g'ish qo'ygan edingiz. Endi bilasizmi? Hajjayev nimaga jimlar? Biz bir necha bor intervyuga murojaat qildik. Mana kuni kecha eshitdim, Amerika ovozi murojaat qildi, intervyu so'rab. Mahalliy ovozlar intervyu so'rayapti, lekin AOKA eshiklarini taqa-taq yopgancha o'tiribdi. Bu qachongacha davom etadi? Endi men bilmadim, endi men AOKA rahbariyati uchun javob bera olmayman, lekin haqiqatda biz jim o'tiribmiz. Nima ham dirdik? Endi gapirsam xuddiki bir eski joyini bir qizg'anayotgan, qizg'anayapti yoki bo'lmasam gapirsam oldin men bunaqa ishlovdim, endi siz bunaqa ishlayapsiz degandek bo'lib qolaman. Lekin prezident ham tanqid qildilar. Ha, endi bilasizmi nima? Endi hammaning ish uslubi har xil. Men hozir ochig'ini aytsam, bu masalani muhokama qilish men tomonimdan aynisi o'zim ishlab ketgan, o'zim o'sha aytganingizdek bir tamal toshini qo'yib yoki bo'lmasam bir shakllanishiga sababchi bo'lgan tashkilotga kelgan rahbar bo'yicha gapirish haligi bir solidarnost dedim yoki bo'lmasam bir neetichni deyiladimi? Men shaxsan o'zim shunaqa. Endi gapiraman desam gap ko'p bo'lishi mumkin, lekin men bu narsani kommentariy qilmoqchi emasman. Bunda so'z erkinligi yoki matbuot erkinligidan tashqari qaysi omillarga, ya'ni kimlarga suyanish kerak deb o'ylaysiz masalan? Endi aslida AOKA umuman alohida regulyator bo'lish kerak emas. Aslida davlat idorasi matbuotni yo'nalishligi bir alohida davlat idorasi bo'lish kerak emas. Qonunlar ishlashi kerak. Qonunlarda matbuot xodimlaridan tortib umuman fuqarolarning har bir matbuot bilan aloqalaridagi moddalar aniq ravon yozib qo'yilgan. Hammasi bor. Faqatgina shu ishlasagina alohida tashkilot o'zi ham kerak emas. Shart emas. Ha, umuman mening fikrimcha o'zi konsepsiya shunaqa ediki, biz matbuot va axborot agentligini AOKAga aylantiramiz. AOKAga bir prezident administratsiyasi qo'shildi bo'lgandan keyin zudlik bilan matbuot xizmatlari faoliyatini ko'taramiz, jurnalistlarni himoyaga olib, ularni oyoqqa turib olish kuch bo'lishini ta'minlaymiz. Chunki yuqori organdan turib bu narsani qilish osonroq-da. Undan keyingi etap o'zi bu tashkilot yo'qib ketishi kerak edi. Endi bilmadim, endi hozir qanaqa. Yo, to'g'ri, bu demokratik davlatlarda umuman so'z erkinligi bo'lish kerak bo'lgan davlatlarda alohida regulyator bo'lish kerak emas. Uni tashkilot bo'lishi noto'g'ri o'zi aslida. Lekin endi biz agar u yerda hali ham rahbar bo'lganingizda ham shu fikrni aytgan bo'larmidingiz? Ha, chunki mening konsepsiyam bu masalada boshda g'oyam va fikrim va taklifim shunaqa bo'lgan. Taklif qilganda ham bu tashkilotni bir 2 yilga yoki 3 yilga shunaqa status bilan shunaqa ishlatib turaylik deb zasiyat qilganmiz biz bu tashkilotni. Endi bilmadim, endi nima o'zgarish bo'ladi, nima qilishadi, lekin yana bir marta ta'kidlab aytaman, kelajakda alohida bunaqa
regulator bo'lishi kerak emas. Va jurnalistlarni qarashlari ancha o'sgan. O'sgan, jurnalistlar hozir endi ular regulyatorsiz ham ishlay oladigan darajaga yetdi. Himoyaga muhtoj emas. Ha, ha, bu tarafda. Jurnalistlar o'zini o'zi himoya qila oladi endi. Oldin edi haligi bir malochni tishlari bilan haligi bir tishi bor, tishi yo'q, bir malochni tishlaydi. Yordam kerak edi. Hozir kliklari katta bo'lib ketib, xohlagan ishlagan joyini uzib olyapti-yu. Endi hamma narsani sud orqali hal qilish kerak. Sud yagona organ bo'lish kerak. Yagona organ sud va sud atrofida bo'lish kerak har qanday muhokamada. Davlat tashkilotlari atrofida emas, bu mutlaqo noto'g'ri deb hisoblayman. Pandemiyadan keyin mana o'sha paytdagi matbuot sohasida bir kuzatilayotgan yoki kutilayotgan inqirozni rosa tahlil qildik-da. Endi hozir umumiy chiqishdagi xulosalaringiz qanday bo'ldi? Masalan, hozir biz matbuot sohasi. Endi matbuot sohasida bir juda ajoyib holat bo'ldi. Biz inqiroz kutgandik, lekin inqiroz emas. Umuman yomon chiqmadi. Yaxshi, mana siz ham bilasiz, reklamalar kelib turdi. Biz yangi ofislar qildik. Yangi ofis mana hammasi shu pandemiya paytida bo'lgan narsalar. Shuni o'zi ko'rsatib turibdiki, elektron ommaviy axborot vositalari ham u darajada bir kriz darajasiga tushib qolgan edi. Albatta, biz takliflar yubordik ikkita soha bo'yicha. Bu ham bo'lsa bittasi telekanallarni reklama vaqtlarini kengaytirish masalasi, chunki qonunchilikda 10% qilib belgilangan. Haligi detskiy ko'rsatuvlarda, kichkina bolalarni ko'rsatuvlarida reklama qo'yish mumkin emas deyilgan. Va buning oqibatida na bir multfilm bor hozir, na bir detskiy bir ko'rsatuvlar bor. Hammasi u pribilni bo'lmagandan keyin, unga reklama qo'yish mumkin bo'lmagandan keyin bu soha rivojlanayotgani yo'q. Shunga biz shu hukumatga taklif berdik. Abdulmanatovich bu narsani qo'llab, ular ham ha bu narsa kerak deb hozir endi menimcha Oliy Majlisga o'tdi, vazirliklar hammasi qo'llab-quvvatlashdi bu taklifni. Bu o'sha reklama vaqtlari hajmlarini ko'paytirish. Reklama hajmi ko'paysa, kontent ko'payaveradi. Yaxshi sifatli kontent bo'laveradi. O'shanda biz bir zamonaviy telekanallar, bir haliga bir bachkana, bir jinnig'inni ko'rsatuvlar emas, tuzuv-tuzuv yaxshi ko'rsatuv qilinadi, chunki har birta ko'rsatuv yaxshi sifatli ko'rsatuv pul. Ikkinchi yo'nalishda hozir biz takliflar tayyorlab berganmiz, endi bilmadim, barcha elektron ommaviy axborot vositalarini qaysidir umuman, nafaqat elektron, umuman matbuot ommaviy axborot vositalarining hammasini qaysidir muddatga bir soliq imtiyozlari berib, ularni yana ham oyoqqa turib olishiga bir yordam so'raganmiz. Hozircha jimlik. Ana qonunimiz endi yuryapti, bu masala sal jimlik. Zora endi oyoqqa turib olishimiz kerakmi-ki? Endi o'zim ma hal qilinishi kerak bo'lgan masalalar ko'p, lekin haqiqatda mana shu oxirgi 4-5 yilda bir haligi bag'rimizga shamol tegganini o'zi ham katta gap. Bugun bu narsalarni muhokama qila olayotganimiz ham regulyator kerak yoki yo'q, o'sha xalqaro tashkilotlarni ovozi bizgacha yetib kelayotganini o'zi katta gap. Lekin men bir narsani ayta olamanki, bunga birinchi navbatda jurnalistlarni o'zi, ommaviy axborot vositalari xodimlarini o'zi bir ne'mat sifatida qarash kerak emas. Bu bo'lishi kerak, bir demokratik jamiyatda bo'lishi kerak bo'lgan narsalar. Matbuot erkinligi ham, so'z erkinligi ham. Biz uni faqat yo'qotib qo'ygandik, talab qila olmaydigan ovozimiz bekik darajaga yetib qolgandikki, buni hozir qanaqadir bir ne'mat sifatida qabul qilish darajasiga kelib qoldik. Endi mana matbuotni o'zi keyingi darajaga qanchalik tayyor deysiz, keyingi bosqichga? Mana pandemiyadan o'tdik, matbuot so'z erkinligini birinchi bosqichidan o'tdik. Keyingi jarayonga qanchalik tayyormiz? Endi keyingi jarayon degan siz nimani nazarda tutyapsiz? Umuman mana oldimizda saylovlar turibdi. Axborotda O'zbekiston axborot maydonida endi oldin shunchaki ishtirokchi bo'lgan bo'lsa, o'zini mahalliy axboroti bilan, bugun endi o'sha urushda qurollangan nimaga aylandi? Haqiqiy harbiyga aylandi kerak bo'lsa. Keyingi bosqichda biz qanchalik qurollanish darajamiz rivojlanib boradi yoki shu yo'nalishda qolib ketamizmi? Endi bilasizmi? Shu bosqichda Endi bitta masala bor-da. Masalan, bu bizga berilgan ne'matdek qolib ketmaymizmi demoqchi? Yo'q. Endi hamma narsa vaqtinchalik. Mana masalan, qulog'ingiz bittasi kar bo'lib qolib, yoki bo'lmasam
soqov bo'lib qolsangiz-da, misol uchun bir 20 yil, 25 yil soqov bo'lib yurgan bo'lsangiz-da, birdan gapirib ketib qolsangiz, bu ne'mat-da. Tasavvur qiling, ne'mat deysiz, lekin buni ham davri bor. Bir kun ne'mat deysiz, bir oy ne'mat deysiz. Eng asosiysi bu ne'mat emas, buni qadrini bilishimiz kerak. Bu endi biz haligi bir soqov bo'lib turib gapirib yorganlar. Lekin kelajak avlod bu narsani tabiiy holatda gapir, Xudo menga til berdimi, gapirishim kerak degan yashash kerak. Ularga bu narsa ne'mat yoki qadr bo'lish kerak emas. Endi matbuot sohasiga keladigan bo'lsak, hozir dunyo shunaqa tendensiyadaki, umuman O'zbekistonda men har doim aytamanki, Xudo asrasin, harbiy urushlar bo'lish darajasi 0.001%. Lekin norozilik namoyishlari bo'lishi haligi bir axborot urushi, xaoslar bo'lishi, massiv bespredat davlat haligi bir to'ntarishlari bo'lishi ehtimoli katta. Nima uchun ehtimoli katta? Bu masalalar informatsiya bilan yoki tashkil qilinadi yoki bu masala informatsiya bilan oldi olinadi. Shuning uchun bu masalaga matbuotga un bilan ishlashga jiddiy qaramas ekanmiz, bizni oldimizda juda ko'plab xavfli bo'lishi mumkin. Mana masalan, ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqlar uni algoritmi shunaqaki, u yerda gapirilayotgan gaplarni filtrlash, to'xtatish, o'chirish imkoni yo'q. Hattoki sotsialni dilemma degan ko'rsatuv nima yaqinda ko'rdim, ijtimoiy tarmoqlarni asoschilari ham o'zlari qanday xavf yaratib qo'yishganini o'zlari boshlini ushlab o'tiribdi intervyusida. O'zini farzandiga o'sha ijtimoiy tarmoqni yoki o'sha telefonni qo'liga bermas ekan. Ma'lum darajada yoshga yetguncha. Endigi etap nima? Biz aytamizku, masalan, matbuot mana ochildi, orqaga yo'l yo'q deb. Bu kimnidir siyosiy irodasi faqatgina emas, bu ilojsiz narsa. Telefoningiz olib qo'ya olmaydi, internet o'chirib qo'ya olmaydi. Shunaqami? Shunaqa, telefoningiz olib qo'ya olmaydi-ku. U mantiqqa to'g'ri kelmaydi hamma. Yo'q, boshqa mamlakatlarda o'sha tazyiq zo'ravonlik ko'rinishidagi cheklovlar O'zbekistonga ham kirib kelish xavfi yo'q emasmi? Endichi har bitta tazyiq zo'ravonlikni oqibati bo'ladi. U o'zidan o'zi jim bo'lib ketmaydi. Mana masalan, men hozir matbuotda ko'ryapman, haligi personallashtirish bo'yicha hozir bizani qo'shni davlatlarimizda kurashlar ketyapti. Ular masalan o'sha Twitterni tezligini kamaytirib qo'yib, Facebookni tezligini kamaytirishga urinishlari ularni davlatni asosiy saytlarini o'zidan o'zi bir bloklanib qolishiga sabab bo'lyapti. Endi bu shunaqa bir globalniy masalaki, agarda matbuot bilan ishlashni o'rganmas ekanmiz, agarda biz ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ri axborot ishlarini tashkil qilish o'rganmas ekanmiz, xavf ortaveradi. Davlatning toqati yetadimi? Davlatning boshqa iloji yo'q. Unga toqat kerak emas. Bu bilasizmi, haligi bir havo o'zgaryapti, yomg'ir yog'sa endi nima bo'larkin, davlatga bu yoqarmikin yoki yo'qmikin degandek gap bilan tengda. Havo o'zgardimi, yomg'ir yog'moqchimi, demak zontikini topib ushlab kurtkalarni kiyib ko'chaga chiqmasangiz shamollab qolasiz. Lekin O'zbekiston alohida tadbirlar uchun ob-havoni raketa bilan haydash uslubidan ham foydalangan. Lekin u raketa faqatgina ma'lum bir kichkintakkina joyi hayda olaydi. Butun respublikani ustiga bulut hayda olmaydi. U haydalgan bulut boshqa bir to'planadi. U ham bizning territoriyamiz. Aytmoqchimanki, matbuot bilan ishlash o'rganish juda shart va muhim. Boshqa ilojimiz yo'q. Men bu gaplarni gapirib debida og'zlarim og'rib ketgan. Ey, tushuninglar. Sizlar masalan hozir o'chirdinglar masalan, o'zimizni mahalliy jurnalistlarning ovozini o'chirdinglar. Tashqaridagini o'chira olmaysizlar-ku. Tashqaridagi jurnalistlar bilan o'zimiz jurnalistlar farqi nima? Tashqarida O'zbekistonni yoritayotgan jurnalistlar tomoshabin sifatida yoritadi. Bizani o'zimizni ichimizdagi jurnalist va blogerlar joni kuyganidan shu birim ikki bo'lsin, uyim yaxshi bo'lsin, davlatim, millatim yaxshi bo'lsin deb kurashadi. Siz hozir buni kurashini o'zingizga nisbatan haligi bir ta'ziq yoki bo'lmasa o'zingizga nisbatan bir haligi bir napadenya deb bir qabul qilib bo'g'ishga harakat qilyapsiz-u, lekin mana buni hozir imkoniyatini oshirib qo'yasiz. U bizga nima deydi? Bu jon kuydirganchalik jon kuydirmasligi mumkin. Ular ham endi matbuot, hammasini hurmati bor, lekin
katta informatsion maydonda bitta yoki ikkita ovoz jaranglab turgani yaxshimi yoki shovqin bo'lgani yaxshimi? A shovqin bo'lgani yaxshi emasmi? Hamma o'ziga kerakli ma'lumotni tanlab oladi. Agarda kam ovozli bo'ladigan bo'lsa, u ovoz egalari agarda bir siyosiy manfaatni ko'zlagan bo'lsa, unda biz umuman butun informatsion suverenitetimizni yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Endi bu nima deydi bir bu narsalarni naivni bo'lishimiz kerak emas-da. Matbuot hech qachon faqatgina hali nima deydi bir aynasi chet el matbuotlari, aynasi reklamadan pul topmaydigan matbuotlar faqatgina bir qanaqadir bir davlat pullari bilan haligi bir moliyalashtiriladigan chet el matbuotlari ularni albatta siyosiy maqsadi bo'ladi. Manfaat. Matbuotdan ikkita manfaat bor-da. Yo uni biznes deb qaraysiz. Mana masalan siz boshqalar ko'pchilik. Yo ideologiya. Yoki ideologiya. Reklama bo'lmaganda ki matbuotda bu nima bo'ladi? Bu ideologiya demak, bu qurol. O'zbekistonda mana shu qurol sifatida foydalanilayotgan va bugun aytaylik klanlarga xizmat qilayotgan qancha media bor deb o'ylaysiz? Endi O'zbekiston umuman klanlar borligini men inkor etasiz? Inkor etmayman. Klanlar bo'lishi mumkin. Masalan, oldin edi-da, masalan, oldi voy mana bunaqa bo'ladi. Hozir kim men kim klan, kimlarning diasporalari unaqa ko'pchilik sochilib ketdi bu yangi davrda. Endi eski ma'lum maqsadlarga ishlayotgan, ideologiyaga ishlayotgan. Endi bu hamkasblaringizga bu savol, bilasizmi? Bu odamzotda nima deydi, ichida nima gap borligini bila olmaysiz-da. Bo'lishi mumkin kimdir kimgadir ishlayotgani. Bu yomon. Bo'lishi mumkin qanaqadir manfaat yo'lida bir siyosiy g'oyalarni singdirilayotgani. Ha, bu yomon narsa. Endi nima deydi, hammaga insof bersam? Hozir xalqaro matbuotda bir birinchi planga chiqib qolayotgan bir terminni men kuzatyapman, axborot chegarasi. Ya'ni ko'p dunyoning rivojlangan mamlakatlari, ayniqsa dengizga ega bo'lgan mamlakatlar, bizning davlat chegaralarimiz bor, dengiz chegaralarimiz bor. Endi axborot chegaralarimizni o'rnatishimiz kerak degan nimalarni o'rtaga qo'yapti. Masalan, Xitoy allaqachon ijtimoiy tarmoqlarni cheklashni birinchilardan bo'lib boshlab yuborgan. Mana Rossiyada qanday vaziyat kuzatilyapti, o'zingiz ko'ryapsiz. Mana qo'shni Markaziy Osiyoning qo'shni mamlakatlarini aytayapsiz. Boshqa mana Yaqin Sharq mamlakatlarida xuddi shunday holatlar kuzatilyapti, Sharq mamlakatlarida. O'zbekiston ham bir kun shu davrga yetib keladimi? Biz go'yoki axborotimizni chegarasini aniqlaymiz deb turib, o'sha chegara emas, balki bu taziqlarni tashvishli holatlarni belgilaydigan. Endi bilasizmi? Bu menimcha yasama iddaolarda bu chegaramizni belgilaymiz. YouTube ham, Instagram ham, Facebook ham bizda o'zini shtabiga ega bo'ladi. Har bitta inson haqida ma'lumot bo'ladi, foydalanuvchi haqida. Endi bu badiiy personallashtirish to'g'risida qonunlarni aytyapsiz-da. Endi men aslida personallashtirish to'g'risidagi qonun bu to'g'ri. Aslida. Ha, yoqlaysiz. Aslida to'g'ri albatta. Agar to'g'ri ishlasa. Unda o'z personallashtirish to'g'risidagi qonun asl maqsadi, muddaosi shuki, bu mana masalan biz Facebook'da o'tiramiz, to'g'rimi? Instagram'da o'tiramiz. Ahamiyat berish kerak. Har doim siz biron bir o'sha telefoningizga prilojeniya skachat qilayotganingizda, masalan, Facebook'mi, Instagram'mi, u sizga uydamlanga beradi, ko'pchilik ahamiyat bermaydi shu narsaga. Sani telefoningni rasmlariga, kontaktlaringa, ma'lumotlaringga do'stib berasanmi deydi. Biz ha deb boramiz, kirib ketamiz. Vaholanki shu bilan biz butun telefonimizga kontaktlarimiz, rasmlarimiz, ma'lumotlarimiz serverga hammasini ularni serverga joylab qo'shqo'llab berib qo'yamiz. Endi shuni oqibatida masalan shu ijtimoiy tarmoqlarda shu davlatni masalan 19 million fuqaroimiz bor deylik, misol uchun 19 million fuqaroimiz agar hammasi ijtimoiy tarmoqda o'tiradigan bo'lsa, shu ijtimoiy 19 million odamni nima yeb, nima ichishidan tortib, dunyo qarashi-yu, yashash tarzi-yu, qiziqishlarining hammasini informatsiyasi shakllanib boradi. Iskustvenniy intellekt deydi. Iskustvenniy intellekt shuni sortirovka qiladi. Oldin Cambridge bu xavf. Bu o'sha ijtimoiy tarmoqlar egalarini bizni
davlatimizga ta'sir o'tkazish uchun vosita. Masalan, Cambridge Analytics degan tashkilot bo'lgan oldi. Bu shunaqa aytiladiki, shu Amerika prezidentini Trampni saylanishida Cambridge Analyticsni roli katta bo'lgan deyshadi. A Cambridge Analytics nima qilgan o'zi desa, bu shu ijtimoiy tarmoqlardan, Facebooklardan odamlarni o'zi ruxsat berib, berib qo'ygan ma'lumotlarni sotib olgan. Sotib olib, sortirovka qilib chiqqan. Bu jamiyat nima masalalarni muhokama qilyapti? Bu jamiyat nimalarga qiziqyapti? Bu jamiyat nimalarga qiziqmayapti? Nimalardan rozi, nimalardan norozi? Qanday so'zlar ishlatilsa bo'ladi deb kompaniyaning ssenariysi qilingan. Doklatlarni ishlatiladigan so'zlari, odamlarga yoqadigan gaplar mana shu analiz orqali olib chiqilgan. Endi tasavvur qiling, hozir xuddi shunaqa analiz O'zbekiston uchun. Mana masalan, yaqinda katta bir nima deydi, bayonot berishdi. Endi biz demokratik holatlarga aralashmaymiz, boshqa degan. Albatta aralashmaydi. Butun vositalar bilan o'zi butun nima deydi, bizning butun erkimiz, ma'lumotimiz hammasi ularning bazasida bor. Shunga shunaqa tendensiya boshlandiki, har bitta davlatning fuqarolarini ma'lumoti o'zini davlatida bo'lsa, masalan, sizning pasportingizni bazasi bu O'zbekistonda bo'lgani yaxshimi yoki bo'lmasa boshqa davlatda bo'lgani yaxshimi? Hozir shu pasportingizni ma'lumotini o'zi mana biz ham O'zbekistonda turada. A bu hozir holatda sizni pasportingiz ma'lumotidan tashqari butun sizni avtobiografiya, sizni portretingiz robotiz chizilgan ma'lumotlar o'sha turibdi. Endi shu narsani biz O'zbekistonga qo'yishimiz kerak. Har bir tukimiz Rossiya o'zinikiga, Xitoy o'zinikiga qo'yish kerak degan fikrlarni bildirishyapti. Tegi olib qarasa bu to'g'ri. Lekin bu narsaga u sotsiyetlar, ijtimoiy tarmoqlar rozimi desangiz, bu katta masala. Ularga bu vigidni emasiz, bu juda katta masala. Mana masalan, men aytamanki, o'sha Rossiya davlatida agarda u Facebook bilan urushib qolsa, gap-gapiga qo'shmasa, unda VKontakte bor, Odnoklassniki bor, Google bilan agar kelisha olmasa, unda Yandex bor, Xitoyda misol uchun WeChat bor, boshqa o'zini minta-minta o'rniga o'rin. Ha, bizda ishlama yo'q-da hali. Tushunasizmi? Ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak deb hisoblayman-da. Hamma narsa to'g'ri narsa. Lekin haligi hamma narsa vaqtida bo'lishi kerak. Endi mana hozir bu qonunni kuchga kiradi deyshyapti, aprel oyida. Men bilmadim endi bu qanaqa kelishuvlarga erishishadi. Bitta odam kohatib tamaldor bir etuvdi-da, bilasizmi? Sizga 2 hafta muddat zudlik bilan Facebook bilan YouTube'ning ofisini shu yerda ochasizmish. Og'a, shartlar kelgan qilmaslik mumkin buni. Salmi, bo'lmasam biz ularni shunday og'zini o'chirib yopib qo'yishimiz kerakki, ular zainteresovanim jon deb kelsa, ey, iltimos, O'zbekistonga. Siz hisob-kitob qilib ko'ring, balki bizani misol uchun bizdan keladigan mablag' mezir bo'lib, daje ularga bu vigidni ham bo'lmasligi mumkin. Biron bir g'oya yoki fikr aytgandan keyin albatta uni yaxshilab chuqurroq o'ylab qilish kerak. Hozir biz masalan bizda prioritetni qilishimiz kerak bo'lgan boshqa yo'nalish masalalarimiz tiqqilayotibdi-da. Qichimagan joy qashayapmiz deb hisoblayman. O'sha pandemiya davrida aytganingizda juda ko'p ko'zga ko'rinib qoldi bu sohalarda, o'sha axborot texnologiyalari sohasida ham boshqa sohalarda ham. Mana suhbatimiz so'ngida eng yaxshi joyida menimcha bir savol, oxirgi savol, qaysi yo'nalishga yoki qaysi sohalarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak? Muammolarimiz qaysi sohalarda ko'rinyapti sizningcha? Yoki yo'nalishda aynan bironta bir yo'nalishda ta'limmi, sog'liqni saqlashmi? Endi mana bitta juda ham katta bir fikrim bu bo'yicha tilagim, maqsadim bor-da. Bizda ikkita narsa juda ham prioritetni bo'lish kerak-da. Bu ta'lim, siz aytganingizdek. Ikkinchisi sud tizimi. Bilimlilar va huquqiy davlat bo'lsa, rivojlanish juda ham katta tezlik bilan bo'ladi. Har sohani qarasangiz, muammoni ko'rsangiz, oxir bilimsizlikka borib taqaladi. Har qanaqa soha, masalan, o'sha gaz yo'q, svet yo'q deyshadi, o'sha ham tegi olib qarasangiz, bilimsizlikka borib taqaladi. O'sha gazlarni o'g'irlanishi ham, utechka bo'lib ketishi ham yoki masalan, vaqtida raspredeleniye bo'lmaslik minta masala. Shuning uchun, masalan, mana zakovat loyihasini boshlaganimiz ham asosiy maqsadim va xohishim bilimlilarni sonini ko'paytirishimiz kerak.
va fuqarolarimiz o'z huquqlarini bilishlari kerak. Fuqarolarimiz huquqlari va majburiyatlarini bilishlari kerak va adolatli sud tizimi bo'lishi kerak. Shu uchta narsa taraqqiyotning garovi. Har qanaqa investor ham, har qanaqaligi bir kelib bir loyiha qilmoqchi bo'lgan odam shu davlatda adolat bormi yoki yo'q deb qaraydi. Siz dotdi deysiz, sizga ta'ziq bo'ldimi, boradigan joyi sud bo'lishi kerak. Sizni misol uchun kimdir haqorat qildimi yoki sizni haqqingizni yeb qo'ydimi, siz boradigan joyi sud bo'lishi kerak. Siz uni bilishingiz kerak va sudga borganda adolatli qaror chiqarish kerak. Endi ikkinchi masala shu bo'ldiki, ha, bizda endi sud tizimini zo'r qilish qiyin. Bo'lmasam, ikkinchi yana rishenie bor bo'tda, bu angliski pravani O'zbekistonga zudlik bilan olib kelish kerak. Bizni tanish bilishlik, akukachilik, qarim haligi doshlik, boshqa narsalar kuchayib ketganmi? Mana arablar aytishdi. Emiratda bo'lganimda, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Bizani sudga kimdir ishonadi deb o'ylaysizlar? Nimaga bunaqa rivojlangan? Chunki angliski pravani olib kelganmiz. Angliski prava degani bu o'sha angliski o'sha Britaniyani shu qonunchiligi uni bu yerda chiqargan qarorlari bizni sud tizimi bilan chiqqan qarorlar bilan teng kuchga ega bo'lsa bo'ldi. Ancha rivojlanib ketamiz. Hamma narsa adolatsizlikdan kelib chiqadi. Bu yillar davomida aytib kelinayotgan gap. Mana o'sha prezidentimizning 2010-yildagi, 2017-yildagi nutqlaridan to bugungacha aytilgan ko'p nutqlarida o'sha sud tizimini isloq qilish haqida so'z boradi, lekin nimaga unaqa katta sezilarli o'zgarish bo'lmayapti islohotda? Aynan sud tizimida. Chunki bu juda ham gazey olib, juda ham bir titugi bilan ilzotib ketgan. Bu oson ish emas. Men shu narsani bilamanki, qancha bitta bittagina bir siyosiy irodani o'zi kamlik qilar ekan, men ko'rib turibman. U tinimsiz mehnat, u jamoaviy ish, u faqatgina bitta odam gap bilan emas, u butun jamoa bu ish bilan shug'ullanish kerak. Ikkigin shug'ullanishyaptim. Shug'ullanishyapti. Endi natijasini endi yaxshi yomonligi bu ikkinchi masala. Tushunib, lekin shug'ullanishyapti, ishlamayapti deyish noto'g'ri bo'ladi. Harakat bo'lmayapti desam noto'g'ri bo'ladi. Yana bir marta aytaman, biz ilm bitta pakalingni yo'qotdik. Bitta pakalingni kuyib ketdi bizda. Bola ertalab uyg'onganida tug'ilishidan nima bo'ladi? So'yinch puli deymiz. Maktabgacha olib borganda nima bo'ladi? Rahmat puli deymiz. Maktabga olib kelganda, misol uchun nima bo'ladi? Yaxshi sinfga beraman deysiz-da, unga to'laysiz. Remontga to'laysiz, kitobga to'laysiz. Shuna qilib bir noto'g'ri maqsadlar bilan faqatgina pul orqaligini bizni buni o'qishga olib kiraman deysiz-da, ertaga 11 yilda o'qimagan narsasini 2 yil repetitorga berasiz. U repetitor misol uchun o'qitadi endi. 11 yilda o'qish mumkin bo'lgan narsani 2 yilda o'qisa, unda 11 yil o'qib nima kerak bor ekan degan savol tug'iladi. Keyin u repetitor bilan amal taqal qilib pul ber, oxiri institutga olib kirib qo'yasiz. Institutni bitiradi-da, u keyin ishga olib kirib qo'yasiz. Bolangiz hech katta bo'lmaydi-da, o'zi chiqmaydi. Hammasini siz qilib berasiz, oxiri keyin bir ishli joyli qilasiz. Keyin butun umri mana shunaqa mexanizmda katta bo'lgan bola aytadiki, shuncha xarajat qilib qo'ydik, endi xarajat qilish kerak, harakat qilish kerak, xarajat qoplash kerak, topkatni keyin faqatgina fikr xayoli faqat pul ishlash bilan bo'ladi. Endi bu afsuski kulgili, lekin ras ayanchli holatda. O'shaning uchun ta'lim tizimi va sud huquq emas, aynan sud tizimi. Shu ikkita narsa tarafdoriman. Hamma narsani yig'ishtirib qo'yib bo'lsa ham shunga kuch tashlash kerak. Hamma narsani yig'ishtirib qo'yish bo'lsa ham faqat mashinaga yopishib olib, shuni ko'tarib tepasida qilmaguncha boshqa sohalarni rivojlantirish juda qiyin. Rahmat Komil aka. Kutamiz biz ham bu o'zgarishlarni albatta. Menimcha juda ko'pchilik kutyapti, siz aytganingizdek. Bu kutish noto'g'ri. Qamariddin, kutish noto'g'ri. Hammamiz harakat qilishimiz kerak. Siz matbuot sifatida o'zingizni mana 2 millionli auditoriyangiz Instagramingizda boshqa targ'ib qiling, odamlarning huquqini nima deydi, bir himoya qilish huquqini bilish. O'zini huquqini bilish. O'zini huquqini, hech bo'lmasa huquqini bilib olsin. O'shanda uni aldamaydi, uni bir nima deydi, bir kamsitmaydi, undan pora so'ramaydi. U talab qilishi. Odamlarimiz huquqini bilib talab qilishi boshlasa, bu bilim. Bilim agar bo'lsa, har qanaqa sohada ham. Masalan, bilimli odam hech qachon xor bo'lmaydi-da. Bilimi bor odam hech qachon nima deydi, och qolmaydi. Bu och qolish, och qoldikmi? Demak, bilimsizmiz. Yomon yashayapmizmi? Bilimsizmiz. Kasal bo'ldikmi? Bilimsizmiz. Tuzalmayapmizmi? Bilimsizmiz. Pandemiyaga kirib kelib, bergan dorisini ichib yotibmizmi? Demak, bilimsizmiz. Tushunasizmi? Bundan bo'ldi, siz ham nima deydi? Nimaga sizda milliardlar yo'q-da?
Juda ham yaxshi kayfiyatda suhbatimiz yakunlandi. Rahmat bugungi tashrifingiz uchun, kelganingiz uchun va o'sha meni juda ham xotiramda koronavirusga chalingan vaqtim siz o'sha tuzalish jarayonlaringiz bilan to'g'ri kelgan, o'shanda juda ko'p maslahatlar bergansiz va bu maslahatlar efirga ko'chib, efirdan juda ko'p odamlar o'zi uchun, salomatligi uchun juda ko'p foydali narsalarni oldi. Muhimi, endi hali biz koronavirusni yengdik deyishimizga erta. Biz hali ham bu kasallik bilan yashayapmiz. Mana afsuski, oxirgi 2-3 kunda kasallanganlar soni ko'payapti, vaziyat murakkablashayotganini aytishyapti. Yana ko'p yuk o'zimizni gardanimizga tushadi. Maska, niqob deymiz, o'sha ijtimoiy masofa, doimo dezinfeksiya vositalaridan foydalanish. Nima bo'lgan taqdirda ham o'zingizni ehtiyot qiling. Matbuot xodimlari, sog'liqni saqlash tizimi xodimlari, ichki ishlar xodimlari, umuman jamiyki mamlakatdagi barcha idoralar, tashkilotlar hammasi bir safda turib, bir maqsad yo'lida kurashdi va bu kurash hamon davom etyapti. Bu kurashga siz ham qo'shiling, o'zingizni, fikr munosabatingizni albatta yozib qoldiring va o'zingizni, salomatligingizni, oilangizni ehtiyot qiling. Komlaka, rahmat, salomat bo'ling, sizga ham yana studiyalarimizda kutib qolamiz, xudo xohlasa. Rahmat.